Olmaliq kol metallurgiya kombinatida kechuvchi ishlab chiqarish hamda qurilish ta'mir jarayonlarida sanoat alpinistlarining o'rni muhim ahamiyatga ega. Mustahkam iroda va qo'rqmas yurak sohiblari bir necha metr balandlikda nafaqat muvozanatni saqlashlari, balki o'z vazifalarini tezkorlik hamda aniqlik bilan bajarishlari kerak bo'ladi. Hozirda Olmaliq metallurg qurilish trestining sanoat alpinizmi uchastkasida 60 dan ziyod soha vakillari mehnat qilishadi. Ularning kasbiy ko'nikmalari esa mutaxassislar tomonidan doimiy sinovdan o'tkazib turiladi. Jumladan 28-iyun kuni Trest kasaba uyushmasi, Yoshlar ittifoqi hamda Mehnatni muhofaza qilish va texnika xavfsizligi bo'limi bilan hamkorlikda tashkil etilgan eng mahoratli alpinist tanlovi qiziqarli sinovlarga boy bo'ldi. Mana ko'rik tanlovimizda jurilar hammasi ishtirok etadi. Mahorat tanlovining birinchi bosqichida 5 nafar eng ilg'or deya saralab olingan alpinistlar amaliy topshiriqlarni bajarishdi. Shart davomida maxsus uskunalar orqali yuqoriga ko'tarilgan xodimlarning jismonan baquvvatligi, tezkorligi, shu bilan birga texnika xavfsizligiga rioya qilishliklari sinovdan o'tdi. Ikkinchi shartda xodimlar arqonlardagi tugunlarni ko'rinishiga qarab ularga ta'rif berishlari kerak edi. So'nggi bosqichda alpinistlarning kutilmagan baxtsiz hodisa ro'y berganda birinchi yordam ko'rsatish bo'yicha ko'nikmalari savol-javoblar orqali baholandi. Kuygan joyi qatta yuzidami, qo'lidami, bo'ynidami holatga qarab, birinchi o'rinda parali kuyishda issiq bo'ladi tana. Biz tanani sovutishimiz kerak. Yakuniy natijalarga ko'ra, 3-o'ringa Farhod Musurmonov loyiq ko'rilgan bo'lsa, 2-o'rin Sherali Jo'rayevga nasib etdi. Eng mahoratli alpinist deya Nuruddin Adilov e'tirof etildi. Barcha sovrindorlarga kombinat tasarrufidagi dam olish maskanlariga va G'ofur G'ulom muzeyiga yo'llanmalar topshirildi. 3-o'rinni egalladik. Mahorat tanlovi yosh xodimlarning kasbiy ko'nikmalarini namoyon etishlari hamda tajriba almashib, sohaga oid yangi bilimlarni o'zlashtirishlarida muhim ahamiyat kasb etdi.